1800 dolar atrofida bo'ladi. 1800 dolar eng boshlang'ich joy. Qoladi. 2 million won atrofida. Bu boshlang'ich darajada ozroq bilish kerak bo'ladi. Qanchalar masalan, qanchalar o'qish kerak? Necha oy o'qisa shu darajaga yetadi. Pasa oylik mi? En yukarı oylikler kanday Koreya'da umuman. Yerge mi? Şunu maydanıge. Ama drone'da doğru stifi yürgen. Assalamu alaikum dostlar. Sizler ben Yanamir. Mamurcan sizlerin yangi videomda ko'rib turganimdan xursandman. Estoniya haqidagi mavzulardan chekingan holda bugun yangi yo'nalishga, ya'ni ko'pchilik qiziqadigan, ko'p o'zbeklar ishga boradigan, o'qishga boradigan mamlakat, ya'ni Janubiy Koreya haqida suhbat qilamiz. U yerga ishga borish, viza olish, qanaqa viza turlari bor, bizga qaysi viza turlari ma'qul, shu haqida ma'lumot beramiz. Yedu bu Tojikiston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Privet Qozog'iston, Durush nashit miravoy, Durush nashit miravoy, Ты молодой, я молодой, Жизнь идет золотой. Босады марама. Босады ма? Ассалому алейкум, достлар. Сизлар билан яна мен, Ma'murjon. Сизларни янги видеомда ko'rib turganimdan xursandman. Janubiy Koreya haqida ba'zi ma'lumotlarni olish uchun, u yerdagi ish, bizlar o'zbeklarimiz uchun qanday shart-sharoitlar, oyliklar, vizalar haqida biroz suhbat qilish uchun Rufat chaqirdim. Rufat o'zimizga yaqin do'stimiz, Koreyada, Janubiy Koreyada 5 yil ishlagan. Qaysi shaharda ishlagan? Men ko'plab shaharlarda bo'lganman. Qonuniy tarzda Changwon, keyinchalik Chonanda, Tangjinda. Noqonuniy ishlaganlaring ham bormi? Yo'q, bu faqat qonuniylari. Noqonuniylari bormi? Yo'q, noqonuniysi yo'q. Sen nima qilyapsan? Endi noqonuniy bo'lmi, noqonuniy bo'yicha mendan so'rasangiz bo'ladi. Ana. Xullas, Koreyada ishlagan uchun biroz suhbatga tortamiz. Ya'ni nima? Koreyaga qiziquvchilar bilaman, oxirgi paytlar juda kamayib ketdi. Sababi pandemiya tufayli yoki undan oldinroq ham viza berishlar juda qisqarib ketdi. Qandaydir bir O'zbekistondan kelayotgan ishlarga bilmadim, talablar kamayib ketdimi? Shuning uchun Rufat bu sohada juda qiziqadi. O'zi ishlab kelgan, o'zi ham ma'lumotlar yig'ib yuradi. Shuning uchun bir suhbat qilamiz. Nima ham deyish mumkin? Bu borada nima deysan? Koreyada hozirda o'zbek ishchilariga bo'lgan talablar qanday? Koreyada o'zbek ishchilariga bo'lgan talab juda ham yuqori, chunki o'zbeklar masalan boshqa millatlarga qaraganda juda ham ishi juda ham samarali, ya'ni yaxshi ishlaydi. Bilamizki, Koreyaga 15-16 ta davlatdan ishchilar boradi va bularni ichida o'zbek ishchilarining nima deydi? Ishlash prinsipi deydimi, juda ham yuqori, juda ham tez va ko'p soat ishlaydi. Juda ham, ha. Masalan, qo'shimcha soatlarda ham hech qachon bo'yin tovlamay, juda ham mehnatkashligi bilan juda ham nom qozongan va koreyslar juda ham qiziqadi o'zbeklarga. Yo'q, masalan, qara, masalan, Koreyada hozirda Koreya nechta davlat bilan shartnoma qilgan? Qaysi davlatlardan ishchi olgan? Hozirda Koreyada shu kecha kunimizda 15 ta davlatdan ishchilar boryapti Koreyaga. Vietnam, Xitoy, va o'zimiz mashhurlardan yana kim? Tailanddan boradi. Tailanddan. O'sha davlatlardan ishlar. O'zbekiston, bu tarafda faqat O'zbekiston, Qirg'iziston, lekin Qirg'izistondan boradi. Qirg'izistondan boradi. Lekin Qozog'iston, Tojikistondan bormaydi. Endi qozoqlar bilasiz, sal boyroq, ular chetga chiqib uncha ishlamaydi, lekin Qirg'iz bilan O'zbekistondan o'zimiz hozir ishchilar olib boradi. Rahmat. Rahmat, rahmat, rahmat. Insa. Insa, salom. Hayır. Salom O'zbekiston. Salom O'zbekiston. Okay. Qara, savolni qiziqlaridan birida aynan eng odamlar uchun keraklilari, odamlar masalan birinchi o'rinda pulga qiziqadi-da Koreyada, bilasan-ku, masalan puli kam bo'lsa unga boshqa ma'lumotlarda qizig'i yo'qda odamlarga. Shuning uchun oyliklar haqida nima deysan? O'rtacha oylikmi yoki eng past oylikmi, eng yuqori oyliklar qanday Koreyada umuman? Endi Koreyada oylik o'zimizga qaraganda albatta ancha yuqori, chunki eng kam ishaqi ham masalan uchun borgandan aytaylik 8 soat ish bo'ladigan bo'lsa,
Çünkü 2 milyon von atrafı da öyle çıkardı. Hazır yenge, yenge borgen o da mesela kaysi viza turu bile mi uğradı? Şimdi viza turları hem köy. Yok, devlet tamamından, migrasiya tamamından. Yani 7-9 vizası var. Asosan şu viza bilen bor yaptım. 7-9 bilen borgenler mesela birinci olaydıgın oyligi, inkem oyligi günlüge 8 saatten işlegen de 2 milyon won atrafı da oladı. 2 milyon won atrafı da. Bu dolarga kança buladı? Dolarga 1800 dolar atrafı da buladı. 1800 dolar en boşlanış oylik. Kareyge kaytaman o. Fakat 7-9 bilen var. Ben sana uzun uzun bilen 7-8 vizası bilçeden şartnamada buluyordum. Yenge şartnama tüzülü yaptı hazır. Tüzüldü ha uzun. Yenge şartnama var 7-8 vizası. Yani şunu bir de çüntürü bir de kandı. Bu viza 5 aylık viza. Yani Kareyge bu arada 5 ay devamında işlep, yaşap, yani 5 aydan keyin Özbekistan'a ya ki başa davlatdan bolsa agar, o'zini vataniga qaytib kelish kerak bo'ladi. 5 aydan ortiq mumkin emas. U talablari qanday unga? Uning talabi koreys tilini bir boshlang'ich darajada o'zroq bilish kerak bo'ladi. Qanchalar masalan, qanchalar o'qish kerak? Necha oy o'qisa shu darajaga yetadi odam? Endi bu hammaga har xil, masalan, menimcha bir normal o'qisa, yaxshi o'qisa 3 oy yetib ortsa kerak. Chunki ularga juda ham zo'r bilish shart emas, chunki 5 oylik bor yo'g'i oddiy elementar narsalarni bilsa kifoya. Yana keyingi talablari masalan yosh qanday, necha yoshdan necha yoshgacha mana shu 5 oylik Koreyaga borib ishlab kelish mumkin 5 oylikka? Yosh unda masalan ayollarda bo'ladigan bo'lsa, ayollarga ham mumkin. Ayollarga ham, ayollar 27 yoshdan, erkaklar 35 yoshdan, ozgina erkaklar kattaroq yosh talab qilyapti, bilmadim nega sabablarini. 35'ten 45'geçe. 45 yaşgeçe ya. Kurduyuz mu dostlar? Mesela 35'ten 45 yaşgeçe olsa Kars diline önce küçülü bir iş talep kılınmaydı. 5 aylık yani masumi işler, doğru mu? Onda ne işler kılış mümkün ya kabul? Onda talep kılınadı. Avalan var dehkançılık. Yaxşı bir iş gerek olardı. Çünkü subat doğumda mesela şimdi bir işte dehkançılıkta uzunumuzda Özbekistan'da şaravete de qanaqa buna dehqonchiliklarni qilib yurgan bo'lsa, xuddi Koreyada ham shu narsa, faqat texnologiyasi va ishlash jarayoni o'zaro qishloq xo'jaligi ancha rivojlanishlar ketgan yerda. Ularda qishloq xo'jaligi juda ham rivojlangan. Shularni bilish kerak, masalan, Koreyada ko'proq sholi ekiladi, guruch, biz bilamiz. Undan keyin yana qalampir bor. Bir kuni shu desang, gapingni bo'ldim. Ana yerga, shuni maydoniga ama dronda doğru sepib yurganini ko'rib qoldim bir kun Koreyada. Hayron qoldim. Bu paytda bizlarda bunday qo'l bilan sepib yuradi yo traktor bilan separdi. Ular pultda, dronda boshqarib turibdi, borib doğru sepib yuribdi o'ynaydi. Ularda texnologiya juda ham rivojlangan. Masalan, bitta fermer bo'ladigan bo'lsa, bitta fermer hamma texnikasi bor, traktorini boshqarib, shuni o'zida masalan 10-20 gektar yerni bir kishi boshqaradi. Bir kishi ishlab beradi. Şu taraflama ular juda ham oldinda deyish mumkin o'zimizdan. Qishloq xo'jaligida aynan qaysi ekinlar desak, masalan, tarvuz eng ko'p bo'ladi. Qulupnay bo'ladimi? Qulupnay bo'ladi, juda ham. Koreyada asosan hozir yozda tarvuzga olib boradi, Tarvuz sezoni menimcha eng katta pul to'laydigan, to'g'rimi? Zo'r pul. Boshdan avval qanday nima qilish mumkin? Masalan, hozir Koreyaga umuman bormagan odam, masalan, bilmaydi hech qanday axborotni. Nima qilib, qanday borsam bo'ladi degan savol hamda bo'ladi. Shunday. Masalan, shu savol bo'lganda, masalan, hozir 35 yoki 36 yoshli bitta odam bor. Masalan, men. Men 36 yoshda bo'lsam, nima qilishim kerak? Hozir nimadan boshlashim kerak? Masalan, Koreyaga o'sha mavsumiy. Hozir masalan, bu yoz o'tib bo'ldi. Bu yilga baribir ulgurmasam kerak, ha? Keyingi yilda borishim uchun nimalar qilishim kerak hozir men? Masalan, keyingi yilda sen agar borish istaging bo'lsa, avvalambor koreysni boshlang'ich darajada gaplashishni o'rganishing kerak bo'ladi. O'zini tanishtirish, o'zi haqida ma'lumot berish. Boryapman, kelyapman, shunday so'zlardan. Balki ozmoz, baribir agar qishloq joyida yashagan bo'lsang, dehqonchilikdan xabaring bo'ladi, bilasan. Agar shaharliklar bo'ladigan bo'lsa, agar ular ham ozmoz o'rganib turgan maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyin
Qayerga murojaat qilish kerak bu ishga borish uchun? Ishga borish uchun bu o'zimizda har yili ham shu narsa yo'lga qo'yilganki, masalan, 79 vizadagi tashqi agentstva bor. Migratsiya. Tashqi migratsiya agentligi o'sha shug'ullanadi bu ish bilan asosan. Va bizning ishga marhamat ma'lumot markazlarida O'zbekiston bo'yicha ko'plab viloyatlarda bu o'zi imtihonlar tashkil qilinadi. Suhbat asosida qabul qilindi. Mana shu yilga bo'lib o'tgan imtihonlardagi jarayonlar qanday bo'ldi? Mana shu qanday tashkillashtirildi? Qaysi viloyatlarda bo'ldi? Shunday shular haqida aytgan xabaring bormi? Dastlab Namangan, keyin Farg'ona viloyatlarida bo'lib o'tdi. Bu 5 oylik ishchi vizasi. Va keyinchalik orada bir 2 oycha o'tar-o'tmas Samarqand viloyatidan tashkil qilindi. Bu juda ham yaxshi, chunki Samarqanddan yaqinda 230 dan ziyodroq ishchi saralab olindi. Shu 5 oylik uchun. 5 oylik uchun. 5 oylik uchun. Endi bu keyinchalik ham yo'lga qo'ygan, bu bizning davlatimizda birinchi marta hali 8 ga borganlar ham oldin bo'lmagan. Shu mana shu 2021 yilda birinchi marta qabul qilyapti bizdan ko'p shular. Shu bu mana shu 5 oylik, ya'ni mavsumiy ishga borayotganlarning oyligi qanday bo'ladi ularda? Bu xuddi bu shartnoma asosida 5 yilga borayotganlardan farq qiladimi yo bir xilmi? Yo, Koreyada ish yaqin to'lov belgilangan, masalan, Mehnat vazirligi tomonidan Koreya nodong bu deyiladi, o'sha Mehnat vazirligidan belgilangan va shu u xoh dehqonchilik bo'ladimi yoki boshqa ishlarda ishlaydimi? Bu 8 soatlik ish hamma uchun bir xil bo'ladi to'lovi. Ha, demak, eng minimalni yoki o'rtacha oylik deb bo'ladi. Oylik hamma uchun 8 soatlik bir xil, undan keyin yana qo'shimchasiga qancha ko'p ishlasa, shuncha ko'p yana pul. Demak, masalan, hozir bu yangi borganlar ham 8 soatdan ishlagan taqdirda ham 2 million won oylik olishi mumkin, to'g'rimi? Shunday bo'ladi, shunday. Yana ko'p qo'shimchasiga yana ish bo'lsa, yana ishlasa juda ham unda ko'proq to'laydi unga nisbatan, masalan, ko'proq yana oylik olishi mumkin. Xarajatlar bormi unga? Masalan, qandaydir shu ketgancha ham xarajatlar qiladimi? Masalan, E8 vizasi bo'ladigan bo'lsa, hozirgi 5 oylik aytayotganimiz, unga $2,300 atrofida xarajat. Shuncha xarajat ketadi. Hammasi bular borish bileti, qaytish bileti, hammasi ichida. Biletlari bilan hamma xarajatlar. Unday bo'lsa qimmat emas. Keyin yana eng muhim savollar shuni davom ettirgan holda, masalan, aynan mana shu E8 vizasini, 5 oylik vizani ko'plar noqonuniy chiqib ketadi-da, bilasan-a, masalan, vizani vaqti tugagandan keyin qaytishni xohlamaydi, boshqa ishga o'tib ketadi. Shu haqida agar shunday qilganda, keyinchalik uni ta'siri qanday bo'ladi, uni kelajagi qanday? Agar shu 5 oylik viza bilan borib Koreyada u yerda nelegal chiqish holatlari bo'ladigan bo'lsa, bizda Mehnat vazirligi tomonidan bu ma'lum qilingan shtraf, ya'ni unga jarima to'lanadi. Bir oyda masalan $2,700 atrofida jarima to'laydi. Har bir oy uchun. O'shaning uchun Koreya, masalan, Koreyaga to'laydimi yoki O'zbekistonda to'laydimi? U Koreyada to'laydi. O'zbekistonda to'laydi. Qaytib kelgandan keyin O'zbekistonda to'laydi. Demak, noqonuniy chiqib ketishni iloji yo'q ekan deyarli. Chunki masalan, siz noqonuniy chiqib ketsangiz 5 oy tugagandan keyin ham, bu degani $2,700 agar jarima to'laydigan bo'lsa, o'zi 2000 yo 2000 dan ko'proq oylik oladi. Bu umuman qoplamaydi, yurishining foydasi yo'q. Undan ko'ra shu 5 oyni ishlab, tugatib, qaytib kelib, bu yili yana qaytib ketavergan ma'qul emas. Agar 5 oy ishlab, agar u yerda yaxshi ishlagandan keyin yoqib qolsa, masalan, xo'jayinlariga ish beruvchiga, ya'ni ma'qul bo'lgan taqdirda yana kelib, bir oydan keyin yana qaytib borish imkoniyatiga ega. Ha, bir oydanmi? Ha, bir oydan keyin. Zo'r ekan-ku, agar yana bir oydan keyin qaytib borib, yana 5 oy ishlab ketaveradi, yo'q, uni cho'ziladimi? Shunday bo'ladi. Yana 5 oy ishlab, yana keyinchalik mavsumiy ish deyiladi bu. Buni yana ishlash mumkin-da. Demak, yaxshi viza. 79 vizasi haqida gaplashsak ko'proq, chunki necha minut bo'ldi? Necha minut bo'ldi? 13. Bo'ladi. Ha? Chunki keyingi videoda keyingi videoga olamiz-da, chunki